Assalomu alaykum, hurmatli Tagob original muxlislari. Mana Tagob elini eng zo'r qulupnoylaridan mana shu yerga mana qulupnoylarimiz pishdi. Tagob eliniki mana shu qulupnoylarimiz. Mana kelishgan holatda olib ketasizlar. Mana shu ukamiz shu yerda mana. O'zi asli Palandaralik. Tagob eliga xizmat qilib turibdi mana shu bola. Mana parnigimiz mana shu yerda mana. Mana shu parnikka yetishtirilgan. Mana shu parnikka yetishtirilgan. Mana Tagob elimiz. Bu Tagob elini qulupnoylaridan. Barchalaringni taklif qilamiz. Xudo xolasa sizlarni mana shu ne'matlar bilan nozlantirib ne'matlantiradi-da, xullas inshaalloh. Bemalol qancha kerak bo'lsa kelasizlar. Mana shu bratishka xizmatda bo'ladi. Telefon nomeringni aytib qo'y. 88 Ha? 004 85 38. Nechi? 88 004 85 38. Isming nima? Abduvohid. Abduvohid degan bola mana shu bolani oldida uchraysizlar. Inshaalloh sizlarga yaxshi narxlarga qilib beradi inshaalloh. Senga katta rahmat. Sog' bo'lgin, salomat bo'lgin, ishlaring omad.